Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugungi 4 kun Urganch shahri Shumbolanda 4 qavatli binomizda ikkinchi qatında xonadon ish ishchi hamma sharoitiga 2 xonali kvartira ijara chiqdi. Lokatsiyasi eng zo'r yerda joylashgan. Doğrumuz Shumbola Olimpiya stadioni. Bu yerimiz Karat kafeni yo'l ekan. Yine Cümə ayyam mübarək olsun əziz vətəndaşlarımız. Görüşürük yine bir-birinə gözəl olub daraqlansın, güllər qalxıb. İçən qismini tushuntirib o'tsak. Yine hurmatli mijozlar, kvartalni to'liq tushuntirib o'tsak, ikkinchi qavat ekan. Sanozerimizni Bismillahirrohmanirrohim deb tomosha qilsanglar, juma ayyom muborak bo'lsin aziz yurtdoshlar. Oshxonamiz, bu yerda холодильник imiz bor. Мойка miz, gaz plitamiz, idish tovoq bor, xullas 4 odamlik hamma bor. Oyna ramlari o'zgargan. Bu ekan. Endi ijara qo'yajak ekan. Berimiz mehmonxonamiz. Mehmonxonada derazalar osilgan, xontaxta, ko'rpachalar, konditsionerlarimiz ham bor ekan. Balkondan bir xonacha qilsa bo'ladi endi. Bemalol foydalansa bo'ladi. Berimiz yine спальный shkafimiz bor ekan. Lokatsiyasına kelsak, lokatsiyasi Shumbola bolalar o'yingohi. Telefonlarni eslatamiz: 91 423 06 06, 99 074 46 41 bilan bog'lansa. Reklama xizmatlari bo'lsa, bemalol bog'laninglar, sotib berishga, ijara qo'yib berishga harakat qilamiz. Sog'liqda ko'rishguncha. Ayyom muborak bo'lsin.